Hoji Akbar polvon mahkam qo'yvajoni. Xiram ekan. Qo'yvajoni keldi, qo'ying o'zi kelyapti. Halollaysiz, poklaysiz. Hali Hoji Akbar polvon piyoda qoch. Piyoda qoch, Hoji Akbar keldi. Hoji Akbar polvon omon bo'lsin, Husomiddin Bankir o'g'illari. Hoji Akbar polvon. Ana qishloq Abduvosxon eshonbobimizning Taysin nomzodlari bilan Hoji Akbar polvon bilan qishloq Abduvosxon eshonbobimizning Taysin nomzodlari bilan tasharomatlarni bersin. Abduvosxon Demirqulchining Taysini bilan tasharomatlarni bersin. Ey, Hoji polvon! Ey! Megabayt tugayapti deyman. Lutfullo aka 90 nomidan 500 ming so'm soliq kelomatlarni bersin, traktor orting. Haydang, ikki oldi. Tashlab kelavering, ikkalasi ham tuya ko'rpa. 200 ming so'm qo'yaverib bo'lsin. Mana Ozod polvon. Ozod polvon.